Aziz ayollar, o'zingizni ayblashni bas qiling. Bitta narsani yaxshilab tushunib oling. Har doim ham erkakning pul topishiga ayollar sababchi emas. Eng avvalo birinchi navbatda rizq Allohdan ekanini unutmaylik. Ikkinchidan bu erkakning o'zining harakatiga, o'zining pulga bo'lgan munosabati, dunyoqarashi, iqrorliklariga bog'liq. Uchinchidan erkakning o'z ota-onasi bilan munosabatiga bog'liq. Qanchalik ota-onasi bilan munosabati yaxshi bo'lsa, shunchalik karyerada ham rivoj bo'ladi. Undan keyin to'rtinchisi ayolni albatta qo'llab-quvvatlashi va qayerdadir yaxshi munosabatda bo'lishlari, ham fikrda bo'lishliklari ham kerak. Lekin bu degani 100% ayolga bog'liq degani emas. Misol uchun ayol tinmasdan yaxshi muomala qilsa, energiya bersa, ruhlantiradigan bo'lsa, lekin erkakda umuman harakat bo'lmasa, uyda ishlamasdan o'tiradigan bo'lsa, qanaqa qilib erkakka pul kelishi mumkin? Ya'ni biz tushunishimiz kerakki, juda ko'p foizda erkakning o'zini xatti-harakati, o'zini motivatsiyasi va o'zini dunyoqarash fikriga bog'liq bo'ladi.